gazeto'zingiz ham bilasizmi aslida informatsiya bu imkoniyat axborotni konservatsiya qilish kerak emas axborot bu pul qoraqalpog'iston masalasidan yomon chiqib ketmadik ayniqsa siyosiy integratsiya kuchli bo'lishi kerak axborot maydonida qanaqangi talqin qilindi biz axborot urushida mening nazarimda yutqizmadik ommaviy axborot vositalarini xolis bo'lishligi emas ko'p bo'lishligi muhim axborot maydonida reaksiyaga reaksiya darhol bo'lmasa bu fursat o'tkazilgan bo'ladi hech bir ommaviy axborot vositasi to'liq mustaqil bo'l olmaydi bu aynan sobiq uh, ittifoq davlatlarining eng katta kamchiliklaridan biri axborot tanqisligiga barham berishimiz kerak axborot bosimi so'nggi vaqtlarda juda ham kuchayib ketdi biz buni dunyoda bo'lib o'tayotgan turli voqea hodisalarda mintaqadagi o'zgarishlarda va boshqa jarayonlarda ko'ryapmiz bugun axborot urushlari haqida gaplashamiz assalomu alaykum studiyamiz mehmoni siyosatshunos olim hamid sodiq assalomu alaykum ustoz mavzuni boshlaymiz axborot xurujlari xabaringiz bor o'zingiz ham bu haqida ko'p gapirasiz so'nggi vaqtlarda haddan tashqari kuchayib ketdi biz buni shu ikki ming yigirmanchi yildagi qora bog' urushida ko'rdik yil boshidagi qozog'iston inqirozida yaqinda o'zimizda bo'lgan qoraqalpog'istonda va albatta rossiya ukraina mojarosida bu narsani ko'ryapmiz axborot xurujlari umuman informatsion bosim zamonaviy nima desam urushlarni bir ajralmas qismiga aylanib qolgandek va bunga bir qancha obyektiv va subyektiv sabablar bor albatta endi savol shundan iboratki axborot bosimlari birinchidan nimasi bilan xavfli u qanday ko'rinishlarda namoyon bo'lmoqda va informatsion hujumlardan ko'zlangan maqsad nima jahongir taklif uchun rahmat eng avvalo haqiqatdan ham bu bugungi zamonimizning eng muhim mavzularidan biri gap uning xavfliligida emas hozir bu masalada gaplashamiz umuman informatsiyaning axborotning inson tamadduniga ta'siri haqida qisqacha to'xtalib o'tsak umuman tarixdan ma'lumki axborot masalasi inson tarixiy tamaddunining ajralmas qismi bo'lib kelgan inson yozuvni o'rganganda o'rganishi bilan yoki ma'lum bir deylik toshlarga papiruslarga yozishi bilan e, insonning tarixiy tamadduni bir bosqich ko'tarildi e, va inson e, kitob chop qilishni o'rganishi bilan demak yana bir bosqich ko'tarildi va bir narsani esimizdan chiqarmaslik kerak har qanday informatsion rivojlanish bo'lgan davrda insonlarda juda katta ruhiy bosim bo'ladi va turli xil konfliktlar kelib chiqadi mana tarixda yaxshi bilasiz birinchi kitob stanogi kitobni ommaviy bosib chiqarish boshlanganda bu o'rta asrlarda bir ming uch yuz bir ming to'rt yuzinchi yillarda hattoki davlatning rivojlanishida juda katta o'zgarishlar bo'lgan insonning tafakkurida juda katta o'zgarishlar bo'lgan tub burilish yasagan desak ham bo'ladi albatta masalan o'sha diniy kitoblarning juda ko'plab chop etilishi hattoki mana shu monarxiyalarning qulashiga sabab bo'lgan degan tushunchalar bor va umuman axborotning tarqashi natijasida formatsiyalar bo'lgan kitoblar ko'payib ketgandan keyin insonlar o'zini o'zi shakllantirishni boshlagan xuddi shunday bugun ham aynan biz bizning avlod mana shu jarayonni boshidan kechiryapti ya'ni bugun biz ijtimoiy tarmoqlarning juda kengaygan davrida yashayapmiz va bu insonning ongiga juda katta ta'sir ko'rsatyapti shu nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki informatsiyani biz bir eski usulda xavf sifatida ko'rmasligimiz kerak aslida informatsiya bu imkoniyat nima uchun biz informatsiyani ko'pincha xavf sifatida ko'ramiz bu jahongir davlatlarning siyosiy rejimi bilan bog'liq masala qaysiki jamiyatlarda axborot oqimi cheklangan bo'lsa yoki axborot bilan ishlash masalasi to'g'ri yo'lga qo'yilmagan bo'lsa bunday jamiyatlarda axborot ko'pincha xavf sifatida ko'riladi agar masalan o'sha e, eski sobiq sssr davrini oladigan bo'lsak axborot oqimi cheklangan edi va biz u davlatlarni aytardikki bu totalitar rejimlar bugungi shimoliy koreyani oladigan bo'lsak yigirma e, yettitami o'n yettita ichki internet kanali bor faqat ichida u yerga hech qanaqa axborotni olib kirish mumkin emas axborot olib chiqish ham mumkin emas mana shunday axborot sirkulyatsiyasi yo'lga qo'yilmagan jamiyatlarda albatta ularda axborot ma'lum bir bosimni va konfliktlarni uyg'otadi shuning uchun men aytardimki bu axborot bu imkoniyat va har qanday jamiyatga yangi axborot kirib kelganda insonlarga ma'lum bir bosimni o'tkazadi bizning vazifamiz shundan iboratki bu axborotni konservatsiya qilish kerak emas yoki o'sha qo'shtirnoq ichida gilamning ostiga yashirish kerak emas u o'sha informatsiya bilan kelayotgan yangiliklarni to'g'ri qabul qilish va informatsiya yetkazayotgan bizga yetkazayotgan kamchiliklarni har qanday informatsiya ma'lum bir kamchiliklarni yetkazadi ma'lum bir mujdalar beradi xavflar to'g'risida bu normal holat va mana shuni to'g'ri hazm qilish vazifasi bugungi jamiyatimizning eng muhim vazifalaridan biri va aynan mana shunday ko'rsatuvlar tashkil qilish bilan yoki nodavlat ommaviy axborot vositalari ko'payishi aynan mana shu axborotdan qo'rqmaslik siyosatini bizlarga o'rgatadi shuning uchun mana bir narsani bashorat qilish mumkin bundan buyog'iga o'zbek jamiyatida axborot urushlari axborot xurujlari degan o'sha mantralar asta asta susayib boradi chunki axborot bu imkoniyat axborot ah bu pul axborot ah ah bu rivojlanish axborot bu jahonni tanish mana shunday imkoniyatlar bilan demak bizga informatsiya yordam beradi to'g'ri aytdingiz lekin biz shu informatsion xurujlar faktorini baribir inkor qila olmaymiz albatta albatta chunki mana o'zingiz ko'rdingiz qoraqalpog'iston masalasida bu qoraqalpog'istonda bo'lib o'tgan o'sha tartibsizliklar noqonuniy harakatlar juda bo'rttirib yoki okay. birgina o'sha qizil uh, suyuqlik masalasi oladigan bo'lsak bu axborot maydonida qanaqangi talqin qilindi juda bir odamlarni uh, adashishiga sabab bo'ldi va uh, bundan tashqari ukraina masalasida ko'ryapmiz biz agar rossiya mudofaa vazirligi yoki ukraina g'arb mudofaa vazirliklarini rasmiy bayonotlariga qaraydigan bo'lsak umuman bir biriga ayrim paytda qarama qarshi ma'lumotlar yoki bir ma'lumotni ikki xil ko'rinishda talqin qilinishi bu holatlar bo'lyapti va shunga qarshi biz nima qila olamiz juda katta massadagi informatsiyadan biz qanday o'zimizga foydali materialni ola olamiz jahongir mana shu o'sha birinchi savolingiz kontekstdan kelib chiqaman aynan o'sha axborot xurujlari qoraqalpog'iston masalasidan yomon chiqib ketmadik bu o'sha kimnidir aldash yoki manipulyatsiya qilish ma'nosida emas ikkinchi ma'muriyat davrida berilgan o'sha ommaviy axborot vositalariga berilgan imkoniyat to'liq demaymiz lekin ancha katta imkoniyat berildi va mana shu imkoniyatning berilishi natijasida biz axborot urushida mening nazarimda yutqizmadik endi jahongir bir narsani e'tiborga olish kerak biz ko'pincha informatsiya tushunchasining o'sha lug'oviy ma'nosiga ko'p e'tibor bermaymiz mana informatsiya bu ikkita so'zni birikmasidan iborat informatsiya informatsiya degani qayta formatlash degani kim qayta formatlanadi insonlar qayta formatlanadi ya'ni har qanday informatsiya insonni qayta formatlaydi uni yani, ongiga ta'sir qilish kerak ongiga ta'sir ko'rsatadi va uni ma'lum bir ma'noda o'zgartiradi masalan mana shu tarixiy jarayonni inobatga oladigan bo'lsak ham o'sha diniy kitoblar insonlarni o'zgartirgan yozilayotgan har bir kitob bizni o'qisak o'zgart kitob informatsiya tarqatadi olib keladi va ommaviy axborot vositalarida berilayotgan informatsiya ham insonlarni qayta formatlaydi qaysiki davlat qayishqoq bo'lsa vaziyatga to'liq moslasha oladigan bo'lsa o'zining aholisining o'sha informatsiya orqali ma'lum bir shaklga kelishidan qo'rqmaydi shuning uchun bu yerda aynan qoraqalpog'istondagi bo'lgan o'sha e, şey, mitinglar namoyishlar masalasida o'zbekiston ommaviy e, axborot vositalari orqali e, ma'lum bir ma'noda bo'layotgan voqealarni to'g'ri tushuntirib berishga im, imkon bo'ldi muvaffaq bo'ldi endi masala shundan iboratki jahongir biz ommaviy axborot vositalari deganimizda de, e, masalan e, xolis bo'lish kerak deydi-ku, ommaviy axborot vositalarini xolis bo'lishligi emas ko'p bo'lishligi muhim chunki hech bir ommaviy axborot vositasi to'liq mustaqil bo'lolmaydi chunki uning iqtisodiy asoslari baribir kimgadir bog'langan bo'ladi va bu normal holat masalan o'sha ozodlikni olaylik bbcni olaylik yoki o'zimizning mana shu ommaviy axborot vositalarini olaylik uning iqtisodiy ildizlari qaysidir manfaatlarga borib taqaladi masala shundan iboratki bu ommaviy axborot vositalari ko'proq bo'lishi kerak ya'ni turli xil manfaatlarni ifoda etadigan bo'lishi kerak o'shandagina jamiyat yutadi va axborot olishni va axborot tarqatishni biz kanallashtirish imkoniyati bo'lishi kerak aynan qoraqalpog'iston masalasiga qaytadigan bo'lsak bugungi kunda o'sha qoraqalpog'istonning o'zida ham ommaviy axborot vositalarini ko'paytirish kerak va ommaviy axborot vositalari orqali qoraqalpoq jamiyatining o'zbekiston jamiyatiga integratsiya bo'lishi bu integratsiyani nafaqat bu madaniy balki iqtisodiy va siyosiy yana bir marta takrorlayman bu ayniqsa siyosiy integratsiya kuchli bo'lishi kerak ommaviy axborot vositalari orqali qoraqalpoq yoshlarining qoraqalpoq siyosatchilarining va jamiyat faollarini jamiyat faollarining bir ko'rinishi yaratilishi kerak teng tenglar ichida teng bo'lishi kerak bundan buyog'iga agar qoraqalpoq jamiyati umumiy integratsiya jarayoniga teng qo'shilmaydigan bo'lsa bunday hurujlar davom etishi mumkin va buni menimcha hukumatimiz anglab yetdi o'zbekistonga axborot bosimlari qay darajada deb o'ylaysiz bilasizmi man o'zim kuzatganman ba'zida biz o'zbekistonga qarshi yoki o'zbek jamiyatiga qarshi qaratilgan informatsiyalarga judayam sust reaksiya bildiramiz o'tkazib yuborishga harakat qilamiz yoki juda kech munosabat bildiriladi lekin o'zingiz ham bilasiz axborot maydonida reaksiyaga reaksiya darhol bo'lmasa bu vaqt muddat fursat o'tkazilgan bo'ladi endi bu nima bilan bog'liq deb o'ylaysiz bu balki o'sha davlat organlarini axborot xizmatlarini sustroq ishlash bilan bog'liqdir o'zi umuman olganda o'zbekiston respublikasida axborot urushlariga informatsion xurujlarga munosib javob qaytara olish potensiali bormi axborot xurujlari masalasida birinchi navbatda bu aholida ma'lum bir e, ko'nikmalar shakllangan bo'lishi kerak mening nazarimda ya'ni e, aholisi apolitik bo'lgan siyosatdan uzoq bo'lgan jamiyatlarda ayniqsa mana shunday jarayon kechadi ya'ni e, informatsiyadan olishga e, e, undan tiyilishga harakat qiladi va e, masalan avtokratik rejimlarda e, siyosatchilar e, davlatning ma'lum bir lavozimidagi rahbarlar o'zining informatsion yuzini ko'rsatishga ko'rsatmaslikka harakat qiladi bu aynan sobiq e, ittifoq davlatlarining eng katta kamchiliklaridan biri e'tibor beradigan bo'lsak umuman sobiq ittifoq davlatlariga xos xususiyat shuning uchun e, birinchi talab bu e, aholining oldiga mikrofon ko'tarib chiqadigan qatlam ommaviy axborot vositalari ko'payishi kerak bu jarayon hech qachon oson kechmaydi bu konfliktlar bilan kechadi bu e, e, ma'lum bir zo'riqishlar bilan kechadi e, va birdaniga bir yilni ikki yilni ichida hal bo'lib qoladigan narsa emas qachonki biz aholini o'rgatamiz ya'ni e, uning informatsiyaga ta'siri oxir oqibat uning kelgusi taqdiriga ta'siri ekanligini tushuntirishimiz bilan bu narsani o'zgartirishimiz mumkin e, va yana bir narsani unutmaslik kerak jahongir mening nazarimda hech bir davlat yoki hech bir chet eldagi ommaviy axborot vositasi o'zbekistonga bir xuruj qilaylik o'zbekistonni bir yo'ldan chiqarib yuboraylik deb bir qandaydir ommaviy axborot vositalarini umumiy bir global bir yo'nalishga qo'ymaydi bular o'zining axborot siyosati bilan axborot siyosati bilan harakat qiladiki masala shundan iborat bizlar dunyodagi juda katta axborot bosimini ko'tara olmasligimiz bilan bog'liq ya'ni amerika ham buyuk britaniya ham rossiya ham deylik qat'iy bir o'zbekiston yoki bir boshqa davlatga qarab harakat qilmaydi bular umumiy axborot siyosatini yuritadi biz qachonki global axborot bosimini ko'tara olish imkoniyatiga ega bo'lganimizdagina axborot xurujlari axborot urushlari bilan bog'liq masalalarni hal qilgan bo'lamiz uning uchun informatsion infrastruktura kerak bo'ladi bizlarga va eng asosiysi bu hokimiyatning asosiy manbasi bo'lgan xalqning siyosiy ongini ko'tarish qot va bugungi kunda hech bir shaxs informatsiyasiz to'laqonli mavjud bo'la olmasligini tushuntirish bizning vazifamiz hisoblanadi demak sizni fikringizcha biz odamlarni axborotga bo'lgan qo'pol qilib aytganda ochligini qondirishimiz axborot tanqisligiga barham berishimiz kerak albatta tushunli mazmunli suhbatingiz uchun rahmat studiyamizga yana bir bor xush kelibsiz rahmat sog' bo'ling